Man ham boraman. Man ishxonaga ketyapman, majlisim bor, balo bormi saniki ishxonamda? Nima qilay, sizga bosh qorong'i bo'lib qolgan bo'lsam. Bor, uyga kir dedim senga. Agar shu taktikada ishlasak, mijozlarimiz 100 baravarga o'sib ketadi, mana. Malikaxon, bitta kofe olib keling. Mana kofe, dadasi. Bo'ldi, o'rtoq, kelinnikiga ketaversak bo'ladi. Ne kayfiyating yo'q? Boshqa shofyor topsang bo'lmasmidi? Pulini bermasdan molni so'rayotgan bolalar mashila bo'ladi. Mol qani? Chiroyli gaplashaveraylik, Vasyok. Pulni yetkazsang, ertaga qo'lingda bo'ladi mol. Mol ketdi, dadasi. Labsizga ishondim, keling. Bu yangilik bozorda burilish qiladi. Kutib oling. Flavis Euro 2024. Flavis anorligi zo'r-da. Flavis Euro 2024 zo'r ekan. Nima qilyapsan? Xudoga shukur, sendan ham dam oladigan kun bor ekan. Bir oylik armiyaga ketyapman. Men Xo'jayev Jahongir tantanali ravishda qasamyod qilaman. Biz ham qasamyod qilamiz. Nihoyat dachaga ham chiqib oldik. Shu dachaga xotiningsiz chiqqaningga qoyil, lekin ketdik, shashlik pishdi. Hozir boraman, boraveringlar. Dadasi, ketdikmi? Sizga bosh qorong'i bo'lmayman, o'ylay. Ovozingni eshitib qolsa, shashlikdan. Yop, yop. Adasi, ishingizga yaxshi borib keling. Xudoga shukur, men ham siz bilan boraman degan gaplardan qutuldim. Ada, man ham siz bilan boraman.